Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Aziz bizani kuzatib boruvchi podpischilarimiz, Alloh taolo barchalaridan o'zi rozi bo'lsin. Alhamdulillah, mana so'raganlar uchun masjidimiz ishlari avjida yurib turibdi. Alloh hamd sanolar bo'lsin. Mana gumbazimizni ham tomimizga chiqarib oldik. Xudo xolasa mana tomimizni shipirga tayyorlayapmiz. Inshaalloh mana bu yer ayvon qismi bo'ladi. Bu yerni ham xudo xolasa shu bolorchalardan qo'yib manalaz bo'ladi, juda ham mustahkam profil hamda ugonlikdan bo'lyapti. Mana shipirimizni ham pasti sizlarga hozir u yoqdan ko'rsataman desam yurish tomga juda ham qiyin ekan. Alloh taolo ustalarimizdan ham o'zi rozi bo'lsin. Xudo xolasa hozir pastga tushib oldindan ham bir video qilaman, ko'rasizlar. Hozir men masjidimizni balkon qismidan ikkinchi darajani bu yerda ham inshaalloh namoz o'qiladi. Hozirda masjidimiz mana shu holatga kelib qoldi. O'sha tirzalari qotirilgan, faqat yana bir eshiklari qoldi. Inshaalloh eshiklarni ham ustalarimiz tez kunlarda qurib bersalar, ichini o'sha malyar eshiklarni ham ustalarimiz bo'shaydi. Hozir pastga tushib, xudo xolasa yuza qismini ham ko'rsataman. Mana azizlar, masjidimizdan yon qismi bu hozir. Mana shu holatda xudo xolasa. Inshaalloh Xudo ishlarini ham davom ettiramiz. Duo qilib turinglar. Alloh taolo barchamizdan o'zi rozi bo'lsin. Alloh taolo kamida hammamizga o'zi jannatdagi qasrlar bilan siylasin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.